Merhamet dinleyin. Begane. Nihoyat istab surat tabiatshunos o'rtoqlardan ko'p marta ta'rif va tavsifini eshitgan So'limsoy qishlog'iga yetib keldim. Bu yerda birinchi tanishgan kishim pakanaroq, qorachidan kelgan yoshgina yigitcha bo'ldi. U qishloqqa kirib boraverishdagi hovli eshigi oldida qo'lida uzun tayoq bilan o'rik qoqardi. O'shna, ha, nima deysiz? Sendan bir narsa so'rasam bo'ladimi? Ha, mayli. Keling aka, keling, keling. Men barglar orasidan mo'ralab turgan g'uch-g'uch o'riklarga suqlanib qaradim-u, beixtiyor daraxtning tandir kosoviga o'xshab qop-qorayib ketgan tepa shoxlaridan biri diqqatimni o'ziga tortdi. O'rikni vovana joyiga nima bo'lgan? Vovana u yermi? Ha? Yashin urgan. Yashin urgan? Xo'sh. Mandan nimani so'ramoqchi edingiz? Birovni qidirib yuribsizmi? Yo'q. Bu yerda mehmonxonasi bormi? Bor. Mehmonxonada yotmoqchimisiz? Ha, shunday. Ko'rsatib yuborolmaysanmi? Qayerda? Hozirda. Shundagina uning bir oyog'i va o'ng qo'li nogiron ekanligini payqadim. Har bir qadam bosganda butun gavdasi silkinib-silkinib ketardi. Birozdan so'ng qo'lida uzun kalit bilan qaytib chiqdi. Qani ketdik? Yotoqxona bizga qaraydi. Uzoqmi? Ha, qishloqni narigi chetida. Ye, unday bo'lsa charchab qolmaysanmi? Senga yurish ancha qiyinga o'xshaydi-ku. Be, aka, bu oyoqlar bilan so'rimsoyni kunda 10 martalab aylanib chiqamiz. Yaxshi. Nima ish qilasan? Kasb pochtachilik. Yotoqxona mudirligini ham bizga topshirib qo'ygan. Aslida u yerda qiladigan ish ham yo'q. Qishlog'imiz chet, mehmonlar kam keladi. Har yili qurt mahalla 2 agronom keladi. Hozir bittasi shu yerda. Bittasi apensidit bo'lib, banisa ketib qolgan. Tanisiz kerak. Ular ham rayondan. Yo'q, tanimas ekanman. Men shahardanman. Ha? Agronom ham yotoqda turadimi? Oldinlari turardi. Endi yolg'iz qo'rqayotganmish. Qo'rqayotganmish? Ha? Ayolda, ayol. Hozircha biznikida, Xolbovnikida yotib yotdi. Ha, Xolbovni Mukar degan qizi bor. Toshkentda doktorlikka o'qiydi. Sen oting nima? Poltavoy. Yotoq qishloqning bir chekkasida edi. Boltavoy naq bir qarichi keladigan qo'pol burama qulfni ochib, telefondan sug'urdi. Koridorning to'rdagi kattagina xonaga boshlab ketdi. Kichik qontaxta atrofidagi stollarni to'g'rilab, moylanmagan taxta pol ustida tushib yotgan g'ur cho'pi, papiros qoldiqlarini terib oldi. Oynalardan tashqaridagi qalin mevazor ko'rinib turgan deraza qanotlarini ochdi. Xonaga salqin shaboda kirdi. Boltavoy burchakdagi divanga cho'kib o'tirdi-da, menga iljayib, eskigina to'ppisi bilan yelpina boshladi.
Sakal mo'ylovi moshpurish bo'lib, ancha o'sib qolganiga qaramay, hali ustara ko'rmagan. Qalin lablari atrofida paydo bo'lgan ter donachalari ko'zga tashlanardi. Jahs ketdi. Juda. Saratonda, saraton. Lekin bu yerdan maza qilasiz deya. Bog'dan doimo mana shunday yaxshi havoda urib turadi. Ikkita karavon. Xohlasangiz unda yotasiz, xohlasangiz bunda. Bu xona kattakonlarga mo'ljallangan. Shunday bo'lsa ham sizga berdim. Olmazorni to'rida zebachani uyi bor. Hovana, tomiyam ko'rinadi. Chi, men xolam bo'ladi. Qaymoqol xohlasangiz hech tortinmay eshigini qoqib boraverasiz. Choyingizdan, iliq suv qo'qadizdan xabar olib turadi. Tayinlab qo'yaman. Qishloqni odat shu. Tortinsangiz och qolasiz. Rahmat, Bartovoy. Endi biz ham shaharga bir aylanib borib qolarmiz. Lekin sal uzoqligi bor-da. Xo'sh, aka, o'shancha yerdan biron ish bilan kelgandirsiz bu yerga? Ha, studentman. Bu yil o'qishni bitiraman. Peyzajdan diplom yoqlamoqchiman. Peyzaj degani nima? Peyzaj deganim, mana shu qishloqlarni ko'rinib turgan manzarasini rasmga olinsa, o'sha peyzaj bo'ladi. Ha. Xuddi mana shu so'limsoy manzaralari diplom uchun. Botavoy aka, bugun meni deb ancha ovora bo'lding. Mana shu pulni qo'y, xizmatga. Yo'q, aka, buni qilganingiz. Yo'q, bizni kim deb o'ylayapsiz? Mehmonligingiz hurmati mana shu boshlab ketdi. Sen-chi? Yo'q, qo'yinga ikkinchi shuna qilsangiz siz bilan. Ha, mayli. Mayli, rahmat Botavoy, rahmat. Keganimni ertasi kuni yo'q serkib qoldim. Notanish joyda bir bor salom alik qilgan kishing ham ko'zingga tug'ishganingdek aziz bo'lib ko'rinar ekan. Kechqurun Boltavoyni oldiga bordim. U qistov bilan hovliga olib kirdim. Ota-onasi ham yaxshigina ochiq ko'ngil kishilar ekan, qo'yarda qo'ymay keng yalanglikdagi yog'och karavotga o'tqazib, ovqatga unnab ketishdi. Boltavoy poshshovachilardek katta lo'la bolishi qorniga tirab, uzun ko'rpachaga yastanib yotib oldi-da, bir barqut yostiqqa menga yumalatdi. Qana aka, oling, yon boshlang. Rosa ham charchagandirsiz? Ey, rahmat, unchalik emas. Avval oyoq uzatib yotishni o'zimga ep ko'rmaygina turgandim, narroqda kuymanayotgan chol kelib qoldi. Uning qistovi bilan yostiqqa tuzuqroq yon boshlab oldim. Yalpiz va endigina ochilgan namata gulning o'tkir hidi dimoqqa chalindi. Pastgina kesak devor ajratib turgan qo'shni hovlisidan burqsat tutun chiqdi. Havoni kuyayotgan jizzali non hidi qopladi. Yalanglikdan narroqdagi og'il yonda ko'zlarini yumgancha ko'sh qaytarib sigir yotibdi. U shunday behafsalaki, emmoqchi bo'lib arqondan bo'yinni cho'zayotgan o'z bolasiga ham qayrilib qaramaydi. Buzoqcha bilan bir qoziqqa bog'langan eshak tushovli oyoqlarini ko'tarib, uzun quloqini chimirgancha sherigining behuda harakatiga taajjublanib boqib qo'yadi. Bularning hammasi menga yangilik edi. Shuning uchun har bir narsa, hatto namoshom gulni kech tushgan sari ochilib, o'zini ko'z-ko'z qilayotgan son sanoqsiz qo'nchalari ham nazarimdan chetda qolmasdi. Ha, aka, muncha o'ylanib qoldingiz. Shunchaki o'zim qishloqda birinchi tunab qolishim. O'rganib ketasiz. Hozir ovqatlanib bo'lganimizdan keyin so'limsoyni bir aylantirib kelaman. Mayli. Qalay? Zebi xolam yaxshi ayol ekanmi? Hali borganim yo'q. Ya? Uyalyapsiz shekilli. Agar bunday qilsangiz, hoziroq o'zim boshlab boraman. Rahmat.
ertaga kiraman Boltavoy. Ularga aytib qo'yganman. Tortim men dedim-ku. Aslo tortinayotganim yo'q. Ertaga kiraman dedim-ku. Tog'ning musaffo havosi elti shakli alla mahalgacha dam qotib uxlab qotdim. Ertalab odatdagidan ruhim tetik, qushday yengil bo'lib uyg'ondim. Yuvinib bo'lgandan so'ng Boltavoyga kechagi bergan va'dam esimga tushdi. Katta ko'chadan aylanib o'tib, ulkan yong'oq ostidagi ikki qanotli darvoza qarshisiga keldim. Endi uning zanjirdan ushlab taqillatmoqchi bo'lib turgandim, kutilmaganda eshik qanoti ochilib, ostonada chiroylikkina bir qiz paydo bo'ldi. U menga ko'zi tushishi bilan tez o'zini eshik orqasiga oldi. Keyin darvoza tirqishdan xayolchan nigoh tashlab qo'ydi-yu, g'oyib bo'ldi. Bu hodisa aslo kutilmagan, qisqa bir muddat ichida yuz bergan bo'lsa-da, qiz simosi xayoliy surat kabi ko'zim oldida kaftalanib qoldi. Oching acha. Kim? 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 Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling, kiravering. Kim edingiz? Ancha xavotir oldim. 2-3 marta bog' to'riga o'tgan edim. Yotoq bek ekan. Qani qani, ichkariga marhamat, qani qani. Har tomonga ko'rpacha to'shalgan supaga chiqdim. Kampir yelib yugurib qarshidagi uy ichiga kirib ketdi. Sahna kenggina hovli ekan. Supaga yondashtirib qurilgan yozgi o'choqda qora qumg'on shig'illab turibdi. Yalanglikning narigi chetida qattiq qomat kelishgan bo'liqqina boyiga qiz yer supuryapti. Uning beliga tushib turgan uzun sochlari ko'zga yaqqol tashlanib tursa-da, qing'ir qishiq tok zanglari orasidan yuzini aniq ko'rib bo'lmasdi. Qani, choydan iching mehmon. Rahmat aka. Tayyor samovar bor-u, sal kattaroq qurgur. Ona bola ikkovimizga ham bir paqir choyimiz deyman-da. Mana shu kichkinagina choynakni o'choqqa qo'yaman. Aybga bermaysiz. Qora bo'lsa ham choy juda ham boshqacha bo'lar ekan. Zarari yo'q acha. O'zim ham anchadan beri qumqon choy ichishga mushtoq edim. Uydan qaytarkanman ko'p vaqtdan beri nimandir qo'msab yurgan ko'nglim taskin topgandi. Qalbim esa noma'lum yashirin tuyg'ular bilan bezovtalanayotgandek bo'ldi. Oradan kunlar o'tdi. Har kuni ertalab, kechqurun choy olish bahonasida acha hovlisiga borib turaman. Lekin xayolim hamon o'sha qiz bilan band bo'lardi. Ammo negadir o'zini mendan uzoqroq tutishga harakat qilar. Meni ko'rgan hamon onasi yonida o'tirgan bo'lsa ham, o'rnidan turib, biron ishga unnab ketardi. Shu orada kutilmagan bir uchrashuv sabab bo'ldi-yu, qiz bilan oramizdagi masofa ancha qisqarib qoldi. O'sha kuni ertalabdan boshlab qishloqning tog' yonbag'ligidan ko'rinish manzarasini chizish bilan mashg'ul bo'ldim. Nihoyat kechga yaqin rasm bitdi. Yosh ko'k yuziga zafaron qizg'ish nur purkab, cho'qqilar ortiga botib ketdi-da, bir lahzada so'limsoy ustiga qora parda tushgandek bo'lib qoldi. Uylarda birin-ketin chiroqlar yondi. Xayallab qolmay qishloqqa tushib olish uchun yonbag'rlikdagi yong'oqzor oralab keta boshladim.
bas baran soğukmak geldi. Ondan kök yürmegendim, karşıdan bir narsa korayıp körüngendek oldu. Gıra şirada ona anık bilip bolmazdı. Yakınlaşıp bora verdim. 10 kadam çınarıda, katta kılıp bağlangan uzun bir bağ narsanı suyab, kimdir turuptu. O yakınlaşıp geliyetkenimini sezdir şekilli, yükünü ders kotarıp başıga koymakçı boldu. Bırak yük, ağıp gittim. Güp etip yerge kuladım. Çapı barıp zil zambıl deyip bağlangan tutna odalarını onu başıga koyup yubardım. Kız, iki kolunu yukarıya kotarganıca, kum kuk bark aralar şahlardan tuttum. Köylegini yenge uyulup, appak biletleri yelkesine kadar açılıp kaldım. Cüda halatı bulup gittim. Yerge çıkan romalını alıp, onu uzattım. Kız, indemeyi rahmet degen de, menge bir tebessüm bile nikah taşlak koydum. Şunda yine onu tanıp kaldım. Bu, Zebacenin kızıydı. Yüreğim tük tük ura başladı. Uzaklaşıp borar. Men kolumda katta polatno ve etyudnikni ko'targanimcha qizga yetib olishga harakat qilar. Hali o'zimga ham noma'lum bo'lgan qandaydir gaplarni aytib olgim kelardi. Biroq yotoqqa yetay deb qolganimda u olmazor ichiga kirib ko'zdan g'oyib bo'ldi. Chiroq yoqishni ham unutib, o'zimni karavotga tashladim. Ko'z o'ngimdan haligi qiz ketmasdi. Uning oxu kabi go'zal boqishlarini, chiroyli qaddi-qomatini xayol uyqusida tush kabi eslagim kelardi. Go'yo chiroqni yoqishim bilan barcha o'ylarim ko'rinmas marjon donalari kabi yerga sochilib ketadiganday. Mumkinmi? Keling, marhamat. Nima? Xonangizni chiroy yonmayaptimi? Kechirasiz. Hozir yoqaman. Ko'z o'ngimda 25-30 yoshlar chamasidagi qoramag'iz, yumaloqqina, chiroyli bir juvon namoyon bo'ldi. Keling, marhamat. Yangi mehmonsizmi siz? Ha, men. Tanishib qo'yaylik. Meni otim Nargiza. Juda yaxshi. Meni otim Omon. Yaxshi. Hamroh ekanmiz. Voy bo! Ozgina kunda yo, shuncha rasm chizib ulgiribsiz-ku, a? Qani o'tiring, marhamat, Nargiza. Rahmat, rahmat. Xo'sh, qalay? Zerikmayapsizmi? Qiyinlik qilmayaptimi sizga qishloq sharoiti? Ha, yo'q, o'rganib qoldim. Shunaqa deng. Qaysi institutdansiz? San'atshunoslik institutidan. Siz bitirganmisiz? Ha, qishloq xo'jaligini. Ha. Sizni rayondan deb eshitdim. To'g'ri. Shundoqna markazidan. Ha, o'zingiz zerikmaysizmi bunday tinch joylarda ishlashdan? Rayonlarda ham shahardan farqi qolmayapti. Ha, albatta. Men tabiatni juda yaxshi ko'raman. Bilgan kishiga bu yerdan gavjum joy yo'q. Ha, Mukarram, Mukarram. Nargiza opa, bu yoqqa keling. Bu yerda nima qilib o'tiribsiz? Keling, keling, kiravering. Kiravering bu yoqqa. Eshikdan shahar qizlaridek yangi urfda sochini turmaklagan atlas ko'ylakli qiz kirib keldi. U bir qo'li bilan etagi bardan tutgan, ikkinchi qo'lida esa bir qovuch ko'm-ko'k o'sma barglari bor edi. Assalomu alaykum. Tanishing. Mukarram shu yerdik. Toshkentda o'qiydilar. Juda yaxshi. Xo'sh, Mukarramxon, g'ora uzoldingizmi? Qorong'ida rosa qiynalgandirsiz, a? Yo'q. Mana qarang, yarim qo'ng'il bo'lib qoldi. Voy, voy, juda ko'p gunozsiz-ku. Debacham o'zlar uzib qo'ygan ekan. Shunaqa deng. Kech bo'lib qolyapti. Yuring, uyga tezroq boraylik. Ya, haqiqatan ham vaqt allamahal bo'lib qoldi. Qani, yuring biz bilan. G'ora qaynatamiz. Juda mazali bo'ladi. Rahmat. Yuring, bugun arafa. Buvim osh damlab o'tiribdilar. Yurib qoling. Qani, bizni hovlini ham ko'rib kelasiz. Juda yaxshi. Rahmat. Katta rahmat. Boshqa payt albatta bir borib kelaman. Ularni kuzatib qo'yib,
Uzun asfalt yo'lakdan yotoq tomon yura boshladim. Shu payt orqa bog' tarafdan qandaydir sharpa eshitilganday bo'ldi. To'xtadim. Oq kiyimdagi odam gavdasi men tomon qarab turgandek tuyuldi-yu, bir lahzada ko'zdan g'oyib bo'ldi. Qancha tikilib qaramay, olmazor qorong'uligiga singib ketgan oq ko'lankani boshqa ko'ra olmadim. Bog' to'ridan zebarcha hovlisini yoritib turgan chiroq shu'lasidan boshqa hech narsa ko'rinmadi. Bu kim bo'ldi ekan? Zebarchaning qizi emasmikan? Boya ham oq kiyimda edi-ku. Yo'q-e. Bu yerda nima qilardi? Termos ko'tarib choy so'rab borayman. Vaqtdan cho'tib qopti. Kampir ovora bo'ladi. Xonaga kirib, kimnidir qidirayotgandek beixtiyor bog' tomonga qaradim-u, ochiq deraza tokchasida turgan bir tugunchi bilan qizil gulli choynakka ko'zim tushdi. Mukarram aytgandek, bugun qay tarafasi, biroq uni kim, qachon qo'yib ketdi, bilib bo'lmasdi. Biroq boyaga oq sharpadan shubham bor edi. Yaxshigina ovqatlanib oldim. Piyolaga achchiq damlangan ko'k choydan quyib, karavotga cho'zildim. Siz o'sha qizsiz. Zebajonning qizisiz. Topdimmi? Birdan guldirat meni uyg'otib yuborgan mama qaldiroq tovushdan uyg'onganimcha boshqa uxlay olmadim. Har kuni tong otdi deguncha nima uchundir oyog'im zebacha hovlisiga tortaveradi. Uzun sochlarini chambarak qilib, ustidan xovarang shohi ro'mol bog'lab olgan qizni uchrataman. U ko'pincha hovli supurayotgan yoki ko'ylak etaklarini lippalab olib, suv sepayotgan bo'ladi. Bir-birimizga nikoh tashlab, ko'z urishtirib olamiz. Faqat gaplashmaymiz. Har kuni kechqurun deraza tokchasida choynak va kichkina tuguncha paydo bo'lib qoladi. Shubhasiz, bularni o'sha qiz qo'yib ketardi. Lekin men sezmay qolardim. Uning bu xatti-harakati xuddi sirli jumboqqa o'xshardi. Bir kuni kechga yaqin olmazor chetda qizning kelishini kutib turdim. Nihoyat ohista bosilgan qadam tovushi eshitildi. U deraza oldiga kelib, sekin ichkariga qaradi. So'ngra qo'lidagi narsalarini deraza raxining bir chetiga qo'ydi. Xonaga tuzukroq nazar tashlab oldi-da, rasmlarga qaray boshladi. Ayniqsa, burchakda turgan so'lim soy manzarasiga uzoq ko'z tikib qoldi. Dam qoshlarini chimirib, dam ta'jublanib dam chilmayib qaradi. Uning chehrasi derazadan tushayotgan chiroq nurida barala ko'rinib turardi. Qalin maysalar ustidan asta qiz tomon yurdi. Biroq shu onning o'zida zebachaning yuvoshgina iti yerdan otilib chiqqanday menga tashlanib qolsa bo'ladimi?
Kız beni korup kaldı. Ozanı bağ içi gördü. Ben ham küçükten kutluluk yatakta kirdim. Nima sizni yitdiladim? Yo'q. Boshqa begona kishini bo'lsa kerak. Shunaqa deng. Yotoqxonaga keladigan kuningiz ham bor ekan-ku. Albatta. Yoki bu yerda ilon ko'rganmisiz? Yo'q, ukam. Bu yerlardan ilon ham chiqishi hech gap emas. Lekin mana bugun kelaverdim. Omonjon ukam bor-u deb. Sizga ishonib. Choy ichdik. Gaplashib o'tirdik. Gap orasida Nargiz opa o'zi va tashlab shaharga ketib qolgan eri haqida ham gapirib o'tdi. U har bir so'zini sodda, nolishsiz, xuddi ham fikr, yaqin kishisi bilan bahslashayotgandek qilib gapirardi. Ayniqsa uning ochiq ko'ngil, yuragida kiri yo'q, shuningdek qishloq muhitiga xos tanti juvonligi menga yoqib qoldi. Bundaylar bilan ham suhbat bo'lsang, bir lahzada musofirliging ham unut bo'ladi. Qanday ajoyib ayola. Go'zal. Shirin so'z. Ko'zlari xuddi oxunikiday yonadi. Nahot hayot shunday. Nahot odam shunday ayolga uylanadi-yu, keyin tashlab ketadi. Bu mening oilaviy turmush haqida birinchi bor jiddiy fikr yuritishim edi. Chiroq o'chdi. O'ylarim suvga cho'kkan tosh kabi qorong'ulik pardasiga o'ralib qoldi. Ertalab qizni olmazor etagidagi olcha daraxtiga bog'lab qo'yilgan sigir yonida uchratdim. U meni ko'rdi. Biroq o'zini bilmaganga solib mol yelinini iydira boshladim. Hormang. Atrofga qarasam, hech kim yo'q. Paytdan foydalanib gapga solmoqchi bo'ldim. Uning qarshisiga, qalin yalpiz qoplab yotgan ariq bo'yiga omonatgina o'tirdim. Odam ham shunday bo'ladimi? Kecha qilgan ishingizni qarang. Yoki mendan qo'rqyapsizmi? Uning kamondek qoshlari orasida tuguncha hosil bo'ldi. Ko'zlari pirpirab katta-katta ochildi va nihoyat boshini bilinar-bilinmas chayqab qo'ydi. O'zingiz-ku mayliga, oq toshga mon xafa qildi. Qiz yuzida samimiy savol ifodasi aks etdi. Nahotki shunchalik qo'rqdingiz, deya boqayotgani aniq bilinib turardi. U gapirmadi, lekin so'zlarini qosh, ko'z va yuzdagi tabassum ramzi bilan bayon qildi. O'yinga berilib ketgan yosh boladay beixtiyor kaftimni chelak labiga tutdim. Kutilmaganda panjalarim orasiga kuch bilan urilgan sut har tomonga sachrab ketdi. Qizning marmarday oppoq bilaklari, yuzlari va hatto yozilib peshonasiga tushay deb turgan tim qora sochlarida ham yaproqdagi shudring kabi nozik tomchilar paydo bo'ldi. Men kulgining ham bunchalik go'zal va beg'ubor bo'lishini shu damgacha tasavvur qila olmay yurardim. Shu kuni acha hovlisidan qandaydir xazina topib olgan kishiday nihoyatda xursand bo'lib qaytdim. Xursandligingda nelarni qilmaysan kishi? Qanchalik mushkul ko'ringan ishlar ham shijoating oldida ip esholmay qoladi. Necha kunlardan beri tinchlik bermay kelayotgan bo'lajak yangi mavzudagi asarimga qo'l urdim. Uning xom taxmin nusxasini ishlab, o'z ijodimda birinchi marta asosiy planda odam qiyofasini gavdalantirdim. Peyzaj janriga xiyonat qilib, katta palatnoda tabiatning o'zi yaratgan qiz obrazini aks ettirdim. Yana 2-3ta hali tugallanmagan rasm ishlarimni tamomladim. Xuddi nozik mehmonni kutayotgan kishidek tartibsiz yotgan xonani supurib, polini yuvdim. Kechga yaqin uyga, ko'pgina tanish bilish o'rtoqlarga xat yozdim va nihoyat Zebachaning qiziga ham.
Xat asırlar devamında kalplerini bir-birge bağlayıcı tilsim bo'lgan. O kançadan kança yüreklerge yol topgan. Ularning qulfini ochgan. U oshiqlarga sirdosh, qalblarga hamdard bo'lgan. U baxtiyorlik elchisi bo'lib, ko'plarni xursand etgan, kimlarni dur yig'latgan, siqtatgan. Meni nomalum qizga yozgan birinchi xatim ham oshiq mahbubdan mahbubaga bitilgan ilk sevgi nomasi edi. Yuragimda nima gapim bo'lsa, barchasini to'kib solgandim. Ertalab gap orasida qizning ismini so'rab olmaganligimdan afsuslanib, boshim qotib turganda, shu paytning o'zida Xizr yo'qlaganday, Boltavoy kelib qoldi. "Ye, bormisan oshna? O'zing ham juda kerak bo'lib turganingda. Qani qani o'tir, o'tir. To'xtang aka. Xo'p. Oldin bu rasmlaringizni bir ko'rib tashaylikchi. Bu ishqingizda. O, bizini. Xo'sh. Amra qara. Chiroyli chiqdi-ku, ha, aka? Ya. Ya, aka, hammamni to'psa-ku. Ya, juda ham yaxshi, juda ham yaxshi. Xo'sh, bu, bu. Ya. Amma nima uris o'zimizni so'limsiz? Ya, aka. Jeff qo'yla ko'rsiz-ku, ha? Ha, endi qo'ldan kelgancha. Xo'sh, rasmlar yoqdimi senga? Ya, ja yoqdi-de. Nimaga jimib ketding? Ey, ish ko'rmaysizmi, aka? İçkaridagi o'g'illarga xat tashidim. Shunday degan. Bu aka? Xo'sh, siz odamni ham rasmini chizasizmi? Ha, chizmoqchiman. Qisman chizdim ham. Ha, ko'rishingiz deysanmi? Hamayli, ya. Ha, biz ko'raveramiz-da. Lekin bitta sharti bor. Qanaqa shart ekan? Rasmdagi kimligini topasan. Ha, o'zi shu qishloqdanmi? Mana hozir ko'rasan-da. Qarachi. Ye. Ha, bu bo'g'arku. Ana o'zimiz bahor. Sevachani qizi-de. Oti bahormi? Kim biladi, shunaqa deb yetishadi. Men stol tortmasdan xatni olib, ustiga yaxshilab bahor deb yoza boshladim. Boltavoy ochiq turgan derazadan boshini chiqarib, cho'zib-cho'zib burnini chiyirdi. So'ngra katta bir ish qoyil qilib qo'ygan kishidek, ikki qo'lini cho'ntaklarga solgancha yana rasmlarga qaray boshladi. Malades, malades. Rasmlar xarush, ha? Chaqarishdi. Boltavoy, ha? Mana uni olib kel. Lekin hech kim bilmasin. Faqat Bahorni o'ziga yetib berasan. Ha? Keyin sen ham rasmiy ishlaymiz. Nima bu o'zi, xatmi? Ha? Mana ol. Bahorga. Bahorga? Ha? O'zim o'qib beraymi? O'zi o'qisin. O'zi o'qisin? Ha? U xat o'qishni bilmaydi. Ishonavering. Xatlini qo'ysang-chi, Boltavoy. Buni olsang-chi, meni ovchilik qilmang. Ey, gapim rost, aka. U yozuvni ham, o'qishni ham bilmaydi. Savodi yo'q. Savodi yo'q. Ha? Soqov, gum. Aka, keli keli o'sha rasmni chizasiz. Yo, o'sha ham odammidi? Ana u yetaylab ketayotgan mol nima yo, u nima? Bo'lta. Qani xatni qoldirdi. Meni tinch qo'y. Xo'p, xo'p aka. Odatda har narsaning cheki bo'ladi deyishadi. Mening quvonchimni ham umri qisqa bo'lib chiqdi. Tuni bilan uyqum kelmadi. Xonaga kiraman, tashqariga chiqaman, yana xonaga kiraman. Ko'zimga olam tor bo'lib ko'rinadi. Qishloq ko'chalarida bemaqsad kezib yurdim. Ba'zan osmonga nayzaday sanchilib butun atrofni o'rab turgan tog' cho'qqilariga chiqib ketgim, ovozim boricha hamma yoqqa jar solib hayqirgim keladi.
Beyihtiyor Zeybe Aca'nın eşik aldığı bağırıp kalıp mı? Beni bu yerge neme yeteylep geldim? Özüm hem tasavvur kıla almazdım. Eşik arkasından kandaydır şarpı eştilgen de buldu. Huddu hazır darvaza açıladı yu, astanada bahar payda buladı. O avalgi de menge begona sırap karamaydı, belki kaşlarını çımırıp, mahmur nigahı bilen yüzümge bakadı, hal ahval soraydı, kumdumunu kodradı. Men unga talpinaman, biroq eshik ochilmaydi. Junjikib qo'llarimni bir-biriga chirmashtirganimcha katta ko'cha tomon yurdim. Siz gapirayotgan bo'lsangiz. Axir bo'lsa-voy, sizni soqov go'ng deb aytganidim. Qani? Qani? Bo'lsa-voy qayerda? Bo'lsa-voy. Bo'lsa-voy qayerda? Bo'lsa-voy. Qani? Qani? Sizga nima bo'ldi? Omonjon, omonjon, ko'zingizni oching, alaqlamang. Keling. Keling, acha. Sal. Sal, tabon qoch. Yotavering, yotavering. Boshingizni ko'tarmang. Bir qoshiqcha xo'rda qilgan edim. Ichib olsangiz. Rahmat. Ovora bo'libsiz-da, acha. Ovorasi bormi, bolam? Odamlar aziz bo'libdimi? Mana jondagi qatirdan ichmabsiz-da, bosh og'rig'ini davosi shu. Rahmat. Rahmat, acha. Keyinroq icharman. Yo'q, demang, o'g'lim. Bir ikki xoplam bo'lsa ham ichib oling. Voy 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 voy. Anchagina isitmangiz bora bolaginaman. Qimirlamay yoting. Mana shu qo'rdadan ham tamaddi qilib oling. Kechadan beri tuz tortmagan bo'lsangiz kerak. Men Bahoroyni doktorga yubordim. Hozir kelib qolsa kerak. Isitmangiz ancha baland ukajon. Qattiq charchagansiz. Endi 2-3 kun ukol olib yotishingizga to'g'ri keladi. Mayli, doktor. Xo'p, bo'lmasa men ketay. Kunda 3 martadan ukol olib turish xayolingizdan chiqmasin, xo'pmi? Men Bahoroyni aptekaga yubordim, hozir dori olib keladi. Ko'p o'tmay Bahor keldi. Qo'lida ukol asboblari solinadigan yaltiroq og'izloq idishcha. U muloyim qo'llari bilan ohista bilagimdan tutdi. Bahor kechqurun ham ukol qilgani keldi. Ertasi ertalab ham. Men hamshiralik kasbini qanday qilib o'rganib olganligiga hayron edim. Uch kun o'tdi. Ancha tuzalib qoldi. Shu vaqt ichida menda qizga mikrouchqinlari qayta paydo bo'ldi. Va bu uchqin kun sayin, hatto soat sayin alangaga aylanib bordi. Bugun oxirgi ukolni olishim kerakdi. Kelishni sabrsizlik bilan kutdim. Nihoyat u kirib keldi. Odati bo'yicha stullardan birini menga yaqinroq surib o'tirdi. Ukolga unnarkan jilmayib, yuzimga yashirin nigoh tashlab qo'ydi. Karavatimni bir chekkasiga omonatgina o'tirib, boshimni kaftlari orasiga oldi. Isitmam ancha pasayib qolgandan xursand bo'lib, yana tabassum qildi. U yengashganda ko'ylak yoqalari ko'tarilib, ikkita qilib o'rilgan uzun sochining bir o'rimi yelkasi osha ustimga tushdi. Etlarim chimirlashib ketdi. Jo'shqin hissiyot to'lqinlari uzra aqlim somon cho'pidek bo'lib qoldi.
beixtiyor kızının kopkara saçlarını silip labimga bastım. Undan taralgan muattar bo'yi meni mast etdi. Bor vujudim bilan qizga talpindim. Iliq nafasi yuzimga urilgan deb bo'ldim. U menga yuragi to'lib toshib nimadir demoqchi bo'lar, lekin faqat qo'llari bilan yuzimni paypaslatdi xolos. Men uning ko'zlariga boqqanimda yovvoyi ohuni esladim. Uning chehrasiga boqqanimda ko'kdagi to'lin oyni esladim. Uning nozik labidan bo'sa olganda esa jamiki gullar qunchasidan tomgan hayot baxsh gul atrini esladim. Bir mahal u bag'rimdan otilib chiqdi. Nogihon ko'zlarida yosh paydo bo'ldi va ohista yurib xonadan chiqib keta boshladi. Bahor! Bahor! Mening bor his tuyg'ularimni qandaydir sirli fazilatlari bilan o'ziga bog'lab olgan bu qizga yuragimni qay yo'l bilan ochsam ekan? Ayrimlarning orqavoratdan aytadigan gap so'zlarga chidash, yaqin kishilarning ta'nalariga bardosh berish evaziga hayotim yulduzi qilib o'zini qat'iy tanlaganimni Bahor bilarmikan? Bahor! Rasmingizni ishlamoqchiman. Kechqurun kelasizmi? Beshinga yaqin bir achopa bir ro'x xabar olib ketdi. U gap orasida shogirdi Bahorni maqtab ham qo'ydi. Juda ajoyib qiz. Shunday zehni o'tkir aqlliki, bir marta gapirib tushuntirib qo'ysangiz basinga. Hozir hamshiralikni ham ancha o'rganib qoldi. Uni sezgirligini aytmaysizmi? Lekin afsus, men faqat yaqindagina bu qizdan xabar topib qoldim. O'zim ham yangiman qishloqda. Kelganimga endi 3-4 oycha bo'lib qoldi. Ukajon, qishloq sharoitida. Balki shaharda bo'lganda baxtli bo'larmidi? Bir nima deyolmayman. Lekin ehtimoli bor. Xo'p, xayr. Mana endi sog'ayib ham qoldingiz. Endi kasal bo'lmang, ehtiyot bo'ling. Rahmat. Rahmat opajon, rahmat. Lekin ehtimoli bor. Shira qorong'u tushdi. Shu paytning o'zida eshikka yel urilgandek bo'ldi. Bahor ekan. Qo'lida oppoq o'rik to'latilgan bir chom. Shil-kil pishib ketgan mevadan bitta olib, og'zimga soldim-da, bittasini unga tutdim. Bahor. Nega tortinasiz? Qani o'tiring. Bahor, menga qarang. Odamga muncha yosrab qaraysiz. Yoki meni hali ham qayerdandir kelgan notanish kimsa deb bilasizmi? Qarang, Bahor, rasmiyasi boshlanishi yaxshimi? Shu kuni Bahor uyiga ancha kech qaytdi. Men uning rasmini ishlab bo'lganimdan so'ng bog' oralab ketgan yo'ldan emas, ko'cha tomondan kuzatib qo'ydim. Xonaga kirishim bilan Nargiz opa bilan Mukarramga ko'zim tushdi. "Ey, kelinglar, qaysi shamol uchirdi?" "Mana kelib o'tiribmiz. O'zingiz qayerlarda yuribsiz, Omonjon?" "Men ku shu yerdaman." "Bahorni juda yaxshi chizibsiz." "Ha. Shunchaki." "Yo'q, shunchaki emas. Juda ham ajoyib, Omonjon. Buni qanday qilib ishladingiz-a? Yoki o'sha baland tog'ga olib chiqib shunchikni ko'tartirib chizdingizmi?" "Yo'q, taxminiy. Bir ikki bor ko'rganimdan keyin." "Shunaqa deng. Yomon chiqmabdi o'zi. Xuddi o'zi. Bu rasmni ko'rsa ham rosa xursand bo'ladi." "Ha, uyda yo'q ekanda. Bu misol hoziroq boshlab kelardik bu yerga." "Qayerga ketibdi?" "Opasinikiga ketgan ekan. Ko'rib o'taylik deb shunday kirgandik." "Odam ham shunaqa bo'ladimi?"
O kız bunda zorak karamaydı hem kişiye. Bu masa kurasma bundan hem zor çıkardı. Şuna kadın. Kanı kanı oturuyorlar. Rahmat. Neçe günlerden beri urunu tamamla olmayı görgen yenge asarım bitti hesap. Mahdiyem sizler. Demek yakşı bulsa gerek. Yakşı, cüde yakşı. Diplom iş kılıp, bana şunu fenle. Cüde yakşı. Demek, studentler kılıbla ayıtken de yuvuş gerek. Ooo, yuvuş gibi böyle uğradı. Başka mı hal? Toşkenge borganımızda. Ha, gel bilen resimge mahliye bulayıp, asasi müddadan çekilip getirdiniz. Hoş, amalca. Salgınız kalı. Ozgina mazangiz bo'lmasdi, beshdi. Iye, kimdan? Iye. A rassom bolani topib bo'lmay qopti, deb butun qishloqda gap bo'lib ketdi-ku. Yo'q, ajoyib unchalik emas. Biroz charchagan ekanman. Shunaqa. Omon ekanmi, qishlog'imiz havosi eltib qo'yganga o'xshaydi. Oh, haqiqatan ham. Bahoram, qishloqni uzoqdan ko'rinishi ham juda yaxshi chiqdi. Ayniqsa bahor. Qarang, qarang, xuddi biz tomon kelayotganga o'xshaydi. To'g'ri, to'g'ri. Juda Nargiz opa, buni kuyov ko'rsa bir lohaz bo'lib oladi. u parvoy falak. O'shandan beri Bahori yomon ko'rib qolgan. Nima? Kuyov deganlaringiz kim? Buni tarixi bor, Omonjon. Ha, butir xuddi shu mahalda Bahorning to'yi bo'lmoqchi edi. Xo'sh-xo'sh. O'shanda ham men shu yer dedim. Unashtirib qo'ygan kuyovga tegmayman deb turib olgan. Hatto oysiga ham qaramay qo'ygan. Biroq ikki tomon to'yni boshlab yuborishgan. Ertaga kelin tushdi degan kuni Bahor o'zini bog' to'ridagi yong'oqqa osmoqchi bo'lgan. Yaxshiyamki odamlar arqon sudrab ketayotganda ko'rib qolib qutqarib qolishgan. Shundan keyin Zebacha qiziga boshqacha qaraydigan bo'lib qolgan. Ba'zan uni o'lmasoyam deb chaqiradi. Kimga unashtirib qo'yishgan ekan? Boltavoyga-da. Boltavoyga? Ketishdi. Nima uchundir shu zahot yo'q yuragimda Boltavoyga nisbatan sovuqqonlik, g'ayrlik uyg'ondi. Biroq unda aytma. Endi Bahor har kuni bir marta, faqat kechqurungina oldimga kelardi. O'shanda ham ichkariga kirmaydi. Derazadan qaraydi. Oynani taqillatib, meni chaqiradi. Asta jilmayadi, choynakni qo'limga beradi. Shanba kuni yotoqqa har qachongidan barvaqtroq qaytdim. Biroz salqindek kitob o'qmoqchi bo'lib, tashqari boqqa chiqqandim. Ko'cha tomondan devor oshib Boltavoy kelib qoldi. Kiyimlari bashang. Egnidagi yaxtakka o'xshagan oppoq ko'ylak ustidan gulli ko'ksh beqasan to'n kiyib, belbog' bog'lab olgan. Boshida taxi buzilmagan to'r gulli yangi do'ppi. Iye, aka, qayerlarda yuribsiz? Yaxshiyam shu yerda ekansiz. Qani bo'ling tezroq ketdik. Nima gap? Iye, to'yga boraman sizni, to'yga. Qanaqa to'y? A, yonimizdagi qo'shnimiz Ubay o'ylanyapti. O'zi sizni tayinlab aytib yubordi. Yo'q, Boltavoy, borolmayman. Ozgina ishim bor edi. Ya, ya aka, qishlog'imizga kelib to'yimizni ko'rmay ketasizmi? Bu yerniki ja ajoyib bo'ladi. Kelin bilan kuyov o'yin tushganini ko'rganmisiz? Bu yerni odati shu. Ha, mayli. Borsak bora qolaylik. Mayli, bu boshqa gap. Keyin chiqunicha men shu yerda tura qolay. Salqinroq ekan. Uf, ichkari do'zax bo'lib ketgandir o'zi ham. Undan ham besh patta. Dim. Uf, charchadik. Suvimizdaligini qarang-a, aka. Komandjon, qayerga ketyapsiz? Boltavoy aytgani kelgan ekan. Qo'shni suv baydirlan to'yiga ketyapman, Nargiz opa. Kechirasiz. Hozir, hozir ketib qolmang. Hozir. Muncha uyalasiz. Qizarib ketsiz. Kechirasiz, opa. Voy, ukam, o'g'il bola degan muncha tartibcha bo'lmasligi kerak edi. Kechirasiz. Siz ham to'yga bormoqchimisiz? Albatta, albatta. Bilmaysizmi hali?
Kız tamanda, toy başı men özüm. Şunda de. Şunaqa. Kel tezi menge teşekkür etsin. Bizni xonamizda oyna yok. Merhamet. Menge ishonasizmi? Siz menge ishonganingizdan keyin iloj qancha? Hushyor bo'ling. Ayrılıp qolmay tag'in. Bu yerni qizlari sizni olib qochib ketishmasin. Boltovoy bilan ketyapman-u. Hayolim nimalar bilan turibman. Qiziq. Nargiz opa juda o'zgarib qoldimi? U nimalar dedi? Men uyalganimdan eshikni yopmanda. Uning xumor ko'zlarini suzib, erkalanib boqishlarida, so'zlarida bir ma'no yashiringan bo'lmasin yana. Menga nisbatan bunday mehribonchiliklarning poyisi nima? Yigit bo'lsang, gaplarimdan, xatti-harakatlarimdan xulosa chiqarib ol, demayaptimikan? Manzilga yetib borganimizcha, xayolim o'rguncha uyasiga tushib qolgan chumoliday bir nuqtada aylanaverdi. Boltaboy, yeng shimarib ishga tushib ketdim. Boshqalar ko'rib qolmasin deganday choponni bariga yashirib, 4-5 shisha vino tashab ketdim. Shorada padnisda choy ko'tarib chiroylikkina, durkun bir juvon kelib ketdi. Yana butun xayolim yotoqxona va u yerda sochlarini yozib, ichki kiyimda o'tirgan Nargizaga ketib qoldi. U ko'zlarini suzib, meni o'ziga indayotgandek bo'laverdi. Bu yerda uzoq o'tira olmadim. O'tirishning o'zi mumkin emas dedi menga. Biroz ishim chiqib qolganini aytib, mehmonlardan uzr so'rab, o'rnimdan turdim. Layla, hakikaten hem güzel siz afa. Güzel çerçeğe. Biraz da mal üretin ki. Siz hiç kayak getip olmayısın. Yok. Şu yerde bulasın. Ha. Ne? Men attayın sizge aşıktım Layla. Ağzın çöğe süreti var ya. Kim yapışın? Ha canım. Nargiz opa yuzimga bir qarab qo'ydi. Xomrayib qarab qo'ydimi, jilmayib qaradimi, farqlay olmadim. Biroq u indamadi. Sochlarini ikkiga ajratib, chaqqonlik bilan ura boshladi. Yuzlari qizil yugurib oldingidan ham ochilib ketgan. Chiroyli ko'zlari og'ir suqib saqlab turganga o'xshab ko'rinsa ham, o'z latofatini yashira olmasdi. Qo'llarining harakati bilan sinalari o'ynoqlab xalati ichida tarang tortilib turgan butun badanini larzaga solardi. Ularning bari allaqachon meni aqli hushimni o'ziga rom etib olgandi. Xuddi men kuchli magnit domiga tushib qolgan temir parchasimanu, xohlagan vaqtda o'ziga tortib olishi muqarrar. Siz boya menga aytdingiz, siz menga ishongandan keyin men sizga ishonaman, deysiz, to'g'rimi? Nargiz opa. Nargiz opa. Uyatsiz. İzzetini bilmeken. Yarim kechada tomoqlarim quruqshab, tashnalikdan uyg'onib ketdim. Turib suv ichmoqchi bo'ldim. Biroq stol ustida har kungi choynak yo'q edi. Ko'z oldimda bahor gavdalanib ketdi. Nahotki
Nahot ki u bugun kechqurun kelishni unutgan bo'lsa. Beixtiyor qorong'ulikda paypaslanib, deraza oldiga keldim-u, bir chetda turgan o'sha gulli choynakka ko'zim tushdi. Go'yo bahor bularni menga bildirmay endigina qo'yib ketgan. Hozir esa qayerdadir qalin olma shoxlari orasida yashirinib turgandi. Deraza romlariga tirsagimni qo'yib, atrofga diqqat bilan qarab chiqdim. Qilt etgan sharpa yo'q. Ko'r oydin. Osmondan daraxt shoxiga ilinib qolgan pufak singari xorg'in oy boqib turibdi. Uning yuzi tuni bilan kimnidir bedor kutib, qattiq istirob chekkan kishiday ma'sum badalchil. Choynak jo'mragini tamshanib og'zimga tutdim. Muzdek choydan etlarim jimirlashib ketdi. Faqat etlarimni o'zigina emas, yuragimga ham muz yugurdi. Erta tongda makajo'xori orasidan kesib o'tgan yo'lda kutilmaganda bahorga duch keldim. U xayoli parishon, o'ychan holda qarshimdan chiqib qoldi. Ranglari so'lg'in, ko'zlari xiyla kirtaygan, yuzlarida esa chuqur istirob izlari baralla sezilib turardi. Odamning bir kechadayoq bunchalik o'zgarib qolishiga har kimni ham ishontirish qiyin. Bahor. Bahor. U boshini ekkancha mo'rt poyalarini qayirib yo'lga tushib oldi-da, hovli tomon keta boshladi. Nimadir demoqchi bo'lib og'zimni juftlaganimcha uning orqasidan qarab qoldim. Mehmonxonaga kiraverishdagi koridor eshigi oldida Boltavoyga duch keldim. Aka, qayerda yuribsiz? Sizni qidirib yuribman. Kecha qaytib bormadingiz? Rosa ham kutdik-da. Nima, biron ish chiqib qoldimi? Ha. Nima ish? Bosh og'rig'i. Qizi talo, o'sha aro yomon narsada. Kecha sizni sal ilitgandek ko'rinuvdi. Shu o'zim ichib ko'rmayapman-u, ammo bilaman bitta ikkita ichganlarni. Qiyib qizil jinni bo'ladi qo'yadi. Ja xafa ko'rinasiz. Ha, aytgandek, sizga xat keldi. Mana, omonatni olib qo'ying. Rahmat. Boltavoy. Ha? Shahardan chaqirishyapti. Ha? Sendan bir nimani so'ramoqchi edim. Aha, mayli aka. Seni Bahorga unashtirib qo'yishgan ekan. Uni sevasanmi o'zing? Be, aka. O'sha so'qdan boshqasi qurib ketibdimi? To'ylaring ham bo'laydigan ekan-ku. Ha, endi o'shanda chol bilan kampir ko'zimiz tirigida boshingni juft qilib qo'yaylik. Yolg'iz farzandimizsan deb aytaverishgandan keyin, endi mayli deb qo'ygandik. Ertaga to'ydigan kunichi qizni jinligi tutib, sochini yurgan. O'zini osmoqchi ham bo'lgan. Shundan beri unga ozmoz
cinnilik kazanıyan ilaç falan diyeceğim. Kim? Kim şundaydıydı? Yemde şu, uzun aytamandı ato. Şu telbana hatun okunca şunda vodka yakşaymaz mı? Keyin bilsem, yaşayan benden anca kattırağıken. Şimdi mümkündür oyum, nukul uydu şunu kinin kılaman deyiverediler de. Uzun geçe gekirdin. Heh, 18 geket yapmaz ato. Şuna kadıken. Zebaça, seni kuyov qilib olishga rozi mı? Yo, rozi bo'lmasa, to'g'ri fotiha berarmidi, aka? U bilan gaplashib turasanmi? Kim bilan? Bahor bilan. Gaplashib turaman. Lekin to'y bo'ladi degandan beri meni jinni yoqtirmay qolgan. Shunaqa degan. Boltaboy. Ertaga ertalab ketyapman. Borib Bahorga aytib qo'ygin. Kechqurun menga bitta choyni ko'k choy keltirib bersin. Xo'p. Boshqa gapingiz yo'qmi? Yo'q. Iltimos bo'ldi qo'y. Ertaga shaharga qaytib ketayotganligimni tayinlab aytgan. Albatta kesin. Ishim bor. Ye, xo'p aka. Bu yoqqa ko'ngling to'q bo'lsin. Xo'p, xayr. O'sha kech Bahor menga choy keltirmadi. Solim soydagi so'nggi tunni ham bedor o'tkazdi. Ertalab acha bilan xayrlashib ketish uchun uning oldiga kirdim. Bahor yalangdek supurayotgan ekan. U garchi meni kirib kelganimni bilib turgan bo'lsa ham parvo qilmadi. Tezroq yurib narroq ketdi-da, tok sanglari orasida g'oyib bo'ldi. Hovlidan yana yuragim g'ash bo'lib chiqdi. Mana endi o'z o'g'limday bo'lib qoldingiz. Tez-tez kelib turing. Xo'pmi o'g'lim? Xayr. Xo'p. Yaxshi boring, yaxshi boring bolam. Xayr, rahmat. Keling. Albatta keling. Men albatta yana kelaman bu qishloqqa. Ayniqsa mana shu hovliga. Men Bahorning musaffo sof qalbini qattiq yaralab qo'yganimga iqrorman. Yana ikkinchi bor kelganimda Bahor mening gunohlarimni kechirar. Yana o'zining go'zal tabassumi bilan kutib olar. Ana o'shanda uni boshimga ko'taraman. Pinxoniy muhabbati yu oshkora qizlik g'ururi bilan bir umr faxrlanib yuraman. Davlat imtihonidan a'lo baholar bilan o'tdim. Rasmlarimning barchasi ko'rikda yaxshi baho oldi. Ayniqsa ustozim G'ofir Jahongirovichga Bahor aks ettirilgan qaytish nomli asarim juda yoqib tushdi. U rasm haqida institutimizning e'tiborli kishilari orasida ham ancha-muncha munozara bo'lib o'tdi. Rasm haqidagi gap-so'zlar institut darvozasidan tashqariga chiqib ko'pgina gazeta sahifalariga ham tushdi. Qaychidan olingan shapaloqdek reproduksiya va uning ostida ustun-ustun maqolalar paydo bo'ldi. Shorada rasmni institut ma'muriyati tomonidan yosh rassomlarning yangi asarlari konkursga yuborishga tavsiya qilishdi. Qaytish bilan yana ikkita avtorning asari birinchi mukofotga sazovor bo'lgani markaziy gazetalarda e'lon qilindi. Shundan keyin yoshlar ijodi, ayniqsa san'at olamidagi yangiliklar bilan qiziquvchi ko'pgina jurnal sahifalarida asarimning har xil ko'rinishda olingan foto nusxalari paydo bo'la boshladi. Buni Bahor bilarmikan? O'zi uzoq oddiy bir qishloqda yashab, surati shaharma-shahar yurganidan,
minglab kishilar tomosha qilayotganligidan xabari bormi? Shularni o'ylab, Boltavoy orqali unga ko'p xatlar yozardi. Avval Boltavoydan xatlarimga javob kelib turdi. Keyinchalik nima uchundir hech xat xabar ola olmadim. Biroq har vaqt xayolim bahor deydi. Uni eslagan sarim nomi ham, o'zi ham vujudimga singib, qalbimga yaqinlashib kelaverar. Ba'zan o'zimni faqat olisdagi o'sha qiz uchungina yashayotgan odamdek his etardim. Go'yo qayerdadir eshigini katta ochib meni kutayotgan baxt dargohiga boshlab boruvchi tilsim mana shu bahorning o'zi edi. Shuning uchun ham uni yo'qotib qo'yishdan qo'rqib, doimo ko'nglim ko'zgusida avaylab saqlardim. Birinchi semestr mart oyiga to'g'ri keldi. Imtihonlardan 5-6 kun avvalroq qutilib oldim-da, shaharning e'tiborli shifokor mutaxassislarini izlab topib, ularga bahor haqida nimaiki bilsam, hammasini gapirib berdim. Obro'li bir professor menga shunday deb tasalli berdi. Modomki qiz eshitarkan o'g'lim, operatsiya yo'li bilan davolashning iloji bor. Agar bu yerga olib kelish niyatingiz bo'lsa, biz qo'limizdan kelgan yordamni ayamaymiz. Musaffo bahor osmonida charaqlab turgan quyosh g'arb tomonga ancha og'ib qolganda qishloqqa yaqinlashib keldim. Uzoqdan yam yashil daraxtlar libosiga burkanib yotgan so'lim soy ko'zga tashlandi. Yuragim qandaydir sirli hayajon bilan ko'p-ko'p ura boshladi. Ana bu qishloqqa olib kiruvchi katta yo'l chetidagi birinchi hovli Boltavoylar. Hovli eshigi oldiga bir shoxni chaqmoq urgan o'sha katta oqurik chamandek bo'lib ochilibdi. Uning shoxlarini qizg'ish mato bilan o'rab qo'ygandi. Darvoza oldiga yalanglikdan chang ko'tarildi. Qip qizil ko'ylak kiyib, boshiga oq durra tang'ib olgan kimdir suv sepyapti. Bahor. Qanday go'zal fasl. Har bir narsaga fayz kirgan. Hatto tog' toshlarning ham ko'rinishi o'zgacha. Daraxt novdalaridagi qanot bog'lab olgan jajji kurtaklar yengil shaboda bilan tebranganda, havoda xuddi son sanoqsiz yashil kapalakchilar osmonga qarab uchayotgandek bo'ladi. Bahor. Sen ham buncha go'zal. Buncha maftunkor bo'lmasang. Senga bo'lgan cheksiz muhabbatim tufayligina qancha-qancha yo'l bosib huzuringga kelyapman. Meni kechirishingga yuragimda zarracha shubham yo'qligi tufayli. Senga bo'lgan mehr muhabbatim hurmati yana shu qishloqqa kelyapman. Senga yordam bergani kelyapman. Toki seni gung deb, ba'zan kamsituvchi kishilar, sening mana shu bahor osmoni kabi beg'ubor qalbingni tushunib yetmovchilar tilini tishlab qolsin.